Agar xamir tayyorlamasdan turib pirog tayyorlashni xohlasangiz, unda bitta idishga 1 stakan un, 1 stakan manik krupasi, 1 stakan shakar, 1 pachka razrыхлитель solib yaxshilab aralashtirib, nachinkasi uchun 6 ta shirin olmani qirg'ichdan chiqarib olib, pergament solingan qolipga birinchi bo'lib sifatli sariyog'ni qirg'ichdan chiqarib, ustidan aralashtirgan unli massamizning teng yarmini qoshiq yordamida solib, tayyorlab qo'ygan nachinkamizning yarmisini solib yaxshilab tekislab, aralashtirib qo'ygan unli massamizdan ozrog'ini solib tekislagandan keyin qolgan nachinkamizni ham solib, tekislangan nachinka ustidan sariyog'ni qirg'ichdan chiqarib, qolgan unli massamizni ham barchasini solganimizdan keyin pirog ustini silliqlab, sixcha yordamida teshikchalar ochib chiqib, ustidan 1 stakan sutni qoshiq yordamida oz-ozdan barcha joyiga bir xil qilib solib chiqib, 180 gradusda qizigan gaz pechimizga jo'natsak, 1 soatga qolmasdan tayyor bo'lgan, qo'limizni xamirga urishga majbur qilmagan osongina mazali olmali pirogimizni yaxshilab sovigandan keyin qolipdan ajratib, kesib yeyishimiz mumkin.